Ketdi qog'oz kap. Kam qiling, moy hajm. Mana-yu yanga. Kesin, chizma, yuqoridagi chizma kesin. Plakat Semiruvchiga mana mana bu. Yotib shu yerga yotadi ayollar. Qo'ymaymiz, qildirishga qo'ymaymiz. Umuman qildirishga qo'ymaymiz. Bu ko'cha qilinmadimi, boshqa ko'cha ham bo'lmaydi. Qilinmaydi. Bo'lmasa umuman qilmasin. O'tgan safar narada mashina asfalt. Yo'q, qayoqqa? Nima aytganlar shunda? Endi bizda katta turib mahalla komiteti bor. Mahalla komitet nima qiladi? Rahbarlarga gapiring. Mahalla komitet oylik oladi. Yaratgan narsasini Ularni bu ham qiladi. Mahalla komitet qo'l qo'yib bermaydi, ayla qo'l qo'yib beradi. Oldinga. Oylik oladi. Ahvol odam emas, ahvol molmi? Bolalasi qayoqqa ketdi? Uyimizga Uyga kirib o'tiramiz. Uyimizga surtkasin, uyga kirib o'tiraylik. Xullas, Odam emas. o'zi kerak emas. Mana Jonivor harakat qilyapti. Mana odamdan so'rang. Yo'q, qilinmaydigan bo'lsa umuman Umuman qilmasin. Kerak emas. Kambag'al boy gadoy bor. Mana maishni 2 yil deganda endi ko'ryapman.